Hayit kuni qabristonga boramizmi? Yo'q. Hayit kuni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar, hayit kuni bayram kuni. Qabristonga bormoqchimisiz? Bugun boring mana. Ertaga boring. Indin kuni boring. Boring, tozalamoqchimisiz? Holdan xabar olib bir tilovati Qur'on qilib kelmoqchimisiz? Boravering birodar. Xohlagan kuningiz boring. Lekin hayit kuni borib, es o'tganlarni bir xotiralab, bayram kuni qalbimizni ozgina bir xira qilib yoki o'sha kuni hammamiz tozalaydigan narsalarni borib olib qabristonlarni hayit kuni, ya'ni bayram kunida tozalashlikni hojati yo'q. Ungacha qilaylik, hayitgacha qilib qo'yaylik inshaalloh. Yoki hayitdan keyin qilaylik. Hayit kuni payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilar, bayram kuni hayit. Mukofot oladigan kun hayit. Bayram qilishlikka arziydigan kun.